بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسلام تاريخ سلسلة أجر إتبار قلب nazar tashlab Qur'oni Karimga bo'lgan qarshiliklarni, Qur'oni Karimga bo'lgan dushmanchiliklarni asl mohiyatini o'rganib chiqilsa, Allohning kitobiga bo'lgan dushman toifalarning barchasi ilk hujumni Muhammad alayhissalotu vassalomga qaratishgan. Chunki Qur'oni Karimni risolat sifatida olib kelgan zot Muhammad alayhissalotu vassalom bo'lganlar va dushmanlar Muhammad alayhissalotu vassalomni obro'sizlantirish, u kishiga nisbatan uyushtirilgan jinoyatlar orqali Qur'onga ta'na yetkazishlikni maqsad qilishgan. Islom tarixini o'rgangan musulmon bo'lmagan g'arb olimlaridan, professorlaridan Montgomery Watt degan sharqshunos odam bor, Britaniyada universitetda dars beradigan odam, bu yaqinda o'tdi olamdan. Bu kishini bir e'tirofi bor, aytadiki, dunyo tarixida Muhammaddan ko'ra boshqa hech bir odamni bu qadar so'kilmagan degan. Ya'ni Muhammad alayhissalotu vassalomga nisbatan ichlaridagi hasad, ichlaridagi g'arazni Qur'onga bo'lgan hujum uyushtirish toifalari eng birinchi o'ringa olib chiqishgan. Dushmanni dushmanligi ochiq e'tirofi bor, ular tan olib payg'ambar alayhissalotu vassalomni gaplarini umuman qabul qilmaslikni ochiq aytishadi, lekin dushman bu bilan to'xtab qolishlikni istamaydi. U dushmanni ba'zi rejalari bor, u musulmon ummati orasidan, o'zimizni tilimizda gapiradigan, o'zini musulmon deydigan ayrim toifalarni shakllantirib, ularni tili bilan, ularni zaboni bilan Muhammad alayhissalotu vassalomga ta'na yetkazishlikni xohlashadi. Buni tarixini o'rganamiz desak, juda katta vaqtimiz oladi bizni vaqtimizni. Men qisqaroq qilib ma'lum bir doiraga, ma'lum bir shaxslarga bir oz to'xtalib o'tmoqchiman. Bugungi kunda bizni o'zbek zamon musulmonlarimiz orasida ham tarqab turgan, tarqatmoqchi bo'lishayotgan va bundan keyin ham tarqatishni reja qilib olishgan shubhalardan ba'zilarini hozirgi eshitgan tarixda bo'lib o'tgan hodisalarga solishtirib ko'rasiz va ayni bitta manbadan, ayni bitta buloqdan bular chiqib kelayotganligini guvohi bo'lasiz. Taxminan 150-200 yil atrofida oldinroq Hindistonga Angliya qurolli kuchlari bostirib kirib, mustamlaka qilib, Hindiston ulamolaridan eng yutuq zotlaridan necha mingini o'ldirishgan. Hindistonga islomni ahli sunna val jamoa, mazhabni mahkam tutgan, tasavvufga o'zini muqayyad qilgan yo'nalishni ilk olib kirgan, urug'larini ekkan zot Imom Rabboniy bo'ladilar. Ahmad Farruh Sarxandiy rahimahulloh. Bu kishi Hindistonni ota ulamolaridan hisoblanadilar. Bu kishini maslaklarini ushlagan xalq, mustamlakachi kuch bilan kirgan qurolli mustamlakachi davlatlarga qarshi kuch bilan tura bilishdi. Lekin kuchlari yetmadi. Ma'lum bir tirik qolgan ulamolardan ma'lum birlari Debandga mintaqasiga, ma'lum birlari Lakna mintaqasiga chekinishdi. Endi xalqqa dinni ushlab qolishlik, eski sof aqidani saqlab qolishlik faoliyatiga o'tishdi. Lekin mustamlakachi mamlakatlar bu holatda xalqni yana bir kun kelib qaytadan qo'zg'alon qilib, bizni bu o'zini yurtidan quvib soladi. Modomiki bularda sof aqida bo'lsa, modomiki bularda eski o'zini dinini ishonchi bo'lsa, bunda mahkam turadi degan g'oya bilan ularni ichlaridan xoin toifalarni qidirishga tushdi va bu xoin toifalarni eng boshida Said Ahmadxon degan bir inson bularni gapiga ko'nadi va buni
hozirda belgilar, dalillar, hujjatlar bilan aniq faktlar bilan isbotlangan Angliyaning maxsus xizmatlarining vakillaridan biri, sharqshunos, professor, olim, u Britaniya olimlaridan biri Alois Springer degan odam bilan juda yaqindan aloqada bo'lgan. Ya'ni Said Ahmadxon. U Said Ahmadxon Qodiyoniylikni otasi hisoblanadi. Bundan keyin chiqqan G'ulom Ahmad Qodiyoniy Qodiyoniylikka asos solgan. Qodiyoniylik Hindistondagi dastlab va dunyodagi barcha bid'at toifalarini tajriba markazi bo'lgan. Hindistondan turib tarqatishgan. Birinchi Hindistonda buni tajriba qilib ko'rishgan va bu ularga natija bergan, samara bergan va bugungi kunda ham hozir ham qodiyoniylarga juda yaxshi mablag', mana telekanallari bor, zavodlari, fabrikalari, tijoratlari bor, Angliya bilan juda aloqalari yaxshi. Hozirgacha kuch berishadi. Hatto bir shaxs qodiyoniylarga raddiya sifatida 22 jild kitob yozgan. Bu degani juda ham katta maslakni o'z ichiga oladi. G'ulom Ahmad Qodiyoniydan keyin bularni toifalar ko'p. Biz hozir suhbat qilmoqchi bo'lgan bugungi kunda shubhalarni tarqatayotgan Qur'oniyun, arablar Al-Qur'oniyun deb nomlagan va biz o'zbeklar hozirgi kunda besunnatlar deb nomlayotgan shubhachilarning asoschisi Abdulloh Chakralaviy degan odam bo'lgan. Mana shu nomni yaxshi eslab qolishimiz kerak. Bu odam nima shubha qo'zg'agan bo'lsa, nimani musulmonlar orasiga tashlab, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga, islomdagi matnlarga shubha uyg'otgan bo'lsa, hammasini G'ulom Ahmad Qodiyondan olgan. G'ulom Ahmad Qodiyon o'zidan oldingi Said Ahmadxondan olgan, Said Ahmadxon Shpengerdan olgan. Angliya maxsus xizmatlardan olgan. Buni isbotlari bilan, dalillari bilan, faktlari bilan keltirishgan. Endi qisqa hozir suhbatimizni qisqa qilmoqchiman, sababi vaqtimiz torligi uchun. Bu payg'ambar alayhissalotu vassalomning so'zlari islom ummati uchun hujjat ekanligiga agar o'tirib suhbatni qilamiz desak, mana 1400 yildan beri bu suhbat tugamayapti. Buni qilaveramiz. Alhamdulillahi robbil alamin, qalbida samimiyati bor sof musulmonlar payg'ambar alayhissalotu vassalomni Qur'onni ochiqlab beruvchi zot ekanliklariga inkor ham shubha ham qilmaydi. Lekin din borasida diniga uncha e'tibor bermagan, din borasida yengil qaraydigan ba'zi toifalar bularni shubhalariga aldanishi mumkin. Chunki ularni shubhalari mantiqni buzish taktikasiga asoslangan. Siz gapirayotgan paytida aqlli gapga o'xshaydi. Agar siz uni asosini bilmasangiz, gapiga aldanib qolishingiz mumkin. O'shanda shubhalardan bir 3-4 tasini sanab o'tmoqchiman. Abdulloh Chakralaviy eng birinchi shubhalardan biri aytadiki, Qur'oni Karim mubin kitobdir. Kitabun mubin, al-kitabul mubin. 3-ta joyda keladi Qur'oni Karimda. Yusuf surasida 2-ta joyda keladi, yana bir joyda keladi. Qur'oni Karim mubin bo'lgandan keyin, ochiq oydin kitob bo'lgandan keyin, uni yana ochiqlab beradigan, bayon qilib beradigan payg'ambarga nima hojat bor deydi. Mana shubha. Shu shubhani bugungi kundagi o'zbek zabonlar ham aytyapti. Ular o'zidan aytmaydi. Bugungi o'zbek zabon shubha uyg'otayotganlarni hammasi ko'chirmachilar. Ular o'zlari bir kitob ko'rishga, arabiy matn o'qishni bilmasligi aniq. Qur'onni o'qiganini eshitsangiz, bitta oyatda 8 ta xato bilan o'qiydigan odamlar. Bular faqat ko'chirib olib shu shubhani tarqatishyapti. Bu shubhaga sodda odamlar, Qur'onni bilmagan yoki matnni bilmagan yoki ulamoga quloq solmagan odamlar aldanishligi tabiiy. Mana Qur'oni Karim mubin aytyaptimi? Aytyapti. Nimaga yana payg'ambar kerak? Payg'ambarni ochiqlab berishga nima hojat bor? Deydi. Bunga javoban aytamizki, biz munozara odobi, munozara uslublari bor. Misol uchun bir dahriy odam bilan suhbatlashayotgan paytingizda unga Qur'oni Karimda shunday oyat bor desangiz, u Qur'onni tanolmagandan keyin oyat unga dalil sifatida o'tmaydi. Ahli Qur'onman deb, ya'ni Qur'oniyun besunnatlarga hadisdan dalil keltirsangiz, u hadisni inkor qiladi. Ularga o'zini maydoniga kirib, ular chorlayotgan maydonga kirib, ularni botil ekanligini isbotlab bera olishimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, astagfirullah, Nahl surasi 44-chi oyatda aytibdiki: "Bil bayyinati va zubur va anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim" وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Payg'ambarlarning hammasi
bayyinotlar bilan, hujjatlar, dalillar bilan, ochiq oydin bayonotlar bilan kelishdi. Yuborildi. Alloh taolo ularga shunday holatda yubordi. Yana aytibdiki Alloh taolo va anzalna ilayka ey Muhammad alayhissalom sizga biz nozil qildik zikrni. Zikr to'g'risida ham ozgina to'xtalamiz. Litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Odamlarga nozil qilingan narsani bayon qilib berishingiz uchun. Qur'oni Karim agar bayon, mubin, ochiq Qur'ondan topaveramiz desak, bu oyatga nima deymiz? Ya'ni Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhissalotu vassalomni alohida vazifa bilan Qur'onni nozil qilyapman sizga. Bu Qur'ondagi har bir hukmni bayon qilib, odamlarga tushuntirib, ochiqlab berasiz deydi. Bu oyatni bir-birini tafsir qilishligiga, ya'ni ularni keltirayotgan aqliy daliliga qarshi raddiya sifatida. Endi yana aqliy dalil sifatida shu oyatdan kelib chiqib aytamizki, payg'ambar alayhi salatu vasallam namoz o'qishlik to'g'risidagi oyatlarni o'qib berdilar. Va aqimus solata namoz o'qinglar degan oyat bor. Lekin namozni qanday o'qiladi? Qur'oni Karimdan buni tafsilotini topolmaymiz. Necha rakat o'qiladi? Sanoni nimaga o'qiyapmiz? Fotiha surasini nima uchun o'qiyapmiz? Necha marta sajda qilinadi? Qachon ruku qilinadi? Salomni qachon beriladi? Tahoratni qilgandan keyin o'qiladimi? Tahorat qilmasdan oldin o'qiladimi? Bularni hammasini payg'ambar alayhi salatu vasallam shu oyatga ko'ra bayon qilib berdilar va aytdilarki sollu kama ra'aytumuni usolli. Men qanday namoz o'qiganimni ko'rgan bo'lsanglar, shunday o'qinglar dedilar. Haj qanaqa bo'ladi haj? Necha marta tavof qilish kerak? Tavof qayerdan boshlanadi? Hajarul Asvaddan boshlanadimi? Rukni Yamoniydan boshlanadimi? O'ng tomondan aylanamizmi? Chapga aylanamizmi? Necha marta aylanganimizda tavof bo'ladi? Bularning hammasi Qur'oni Karimda yo'q. Uni bayonini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan olamiz. Ulardan yana ikkinchi shubhalaridan ikkinchi shubha shuki, ular aytadiki, Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolo tomonidan saqlangan. Hadislarni saqlanganligi to'g'risida va'da yo'q. Deydi va Qur'oni Karimda Hijr surasidagi astagfirullah inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun oyatini dalil qilishadi. Albatta biz zikrni nozil qildik va uni biz o'zimiz muhofaza qilamiz. Vaholanki bu oyatda Alloh taolo inna nahnu nazzalnal Qur'ona demayapti. Inna nahnu nazzalna zikra deyapti. Zikr kalimasi Qur'oni Karimda 50 dan oshiq joyda keladi. Har xil usuli bilan 100 dan oshiq joyda keladi. Mastara bilan. Zikrni o'zi 50 dan oshiq joyda 10 dan oshiq ma'noda keladi. Bir joyda ahli kitoblar haqida Alloh taolo zikr qilib aytadiki, qadimga o'tgan ummatlar to'g'risida zikr qilganda orqasidan fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun deydi. O'sha yerdagi ahla zikrdan murod mana Qurtubiyda, Tabariyda turibdi. Ahli zikrdan murod ahli Tavrot, ahlul Injil, Injil va Tavrot ahlilaridan so'rang degani. Zikrdan murod Tavrot, Injil ham zikrga kiradi. Bularni iddaosi bo'yicha zikr muhofaza qilingan mutlaq Qur'on xolos desa, Tavrot ham shu o'ringa tushish kerak va Tavrotni buzilib ketganligini hamma e'tirof qiladi va biladi. Boshqa bir joyda zikrni Alloh taolo shariat ma'nosida ishlatadi. Yana bir boshqa o'rinda zikrni sunnat ma'nosida ishlatadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlarini ham Alloh taolo zikr deydi. Shunda shu ma'nolarni umumlab tushunsak, Alloh taolo biz zikrni muhofaza qilishni o'z zimmamizga oldik va uni o'zimiz muhofaza qilamiz deganning ma'nosi umumiy ma'noda Qur'onni sunnatni va bulardan kelib chiqadigan to'g'ri ma'no, ijtihod, qiyosga asoslangan va boshqa ulamolarning ijtihodlariga asoslangan qiyomatgacha davom etadigan dinni muhofazasi tushuniladi. Shundan kelib chiqib, demak, bularni gaplarini botil ekanligini aytamiz. Uchinchi shubhalari halol va harom qilish huquqi faqat Qur'onga xos deydi ular. Bu ham bir shubha. Hozir buni ham tarqatishyapti. Faqat Qur'on halol deyish kerak, faqat Qur'on harom deyish kerak. Buni orqasidan, misol uchun, mast qiluvchi ichimliklardan faqat o'sha Qur'onda kelgan xamir harom xolos, qolganlarini bemalol, boshqa narsalarni ham deb mantiq shu. Mantiq aslida tagida mustamlakachi mamlakatlarga xizmat qilish uchun to'qilayotgan narsalar. Bunga ham Alloh taolo
Qur'oni Karimni o'zida javob berib aytadiki, ahli kitoblardan ahli payg'ambar alayhissalomga ergashgan zotlarni tafsirlab, sifatlab, ularni mu'minligini sifatlaganda aytadi astag'firulloh. Bu A'rof surasi 157-oyatda Allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyallazi yajidunahu maktuban 'indahum fit-taurati wal-injili ya'muruhum bil-ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar va yuhillu lahum at-tayyibat va yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Ya'ni ahli kitoblarni Qur'on nabiyga, ummiy nabiyga kitobda, ya'ni Tavrot va Injilda ismi yozilgan, amr ma'ruf nahiy munkar qiladigan nabiyga ergashadi deb sifatlaganda, nabiyni sifatlaridan biri ularga tayyibat, pokiza narsalarni halol qilib beradi va yuharrimu alayhim al-khaba'ith, ularga jirkanch, iflos narsalarni harom qilib beradi. Yuhillu, yuharrimu fe'lini foili bu muzorida zikr kelyapti va doimiy ravishda payg'ambar alayhi salotu vasallamning sifatlari sifatida eslanmoqda. 4-chi shubhalari, hukm chiqarish faqat Allohga xos. Agar bir kishi hukm chiqarmoqchi bo'lsa, Qur'ondangina hukm chiqaramiz. Hadisdan, sunnatdan hukm chiqarmaymiz. Bu hadis hukm chiqargan odamlar mushrik bo'ladi. Kim sunnatni tan olsa, u shirk keltirgan bo'ladi payg'ambarga, Allohga payg'ambarni shirk keltirgan bo'ladi degan da'volari va bunga juda mashhur ko'p bid'atchilar ishlatgan oyatni ishlatishadi. Bu oyat ham Qur'oni Karimda 3 ta joyda kelgan ekan. Inil hukmu illa lillah yaqussul haqqo va huwa khayrul fasilin. An'om surasi. Yusuf surasida ham 2 ta joyda kelgan ekan. Hukm faqat Allohgadir. Allohdan boshqa hech kim hukm chiqarmaydi degan shubha. Vaholanki Qur'oni Karimni o'zida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hukmda haqlari borligi, vahiy sifatida O'zot sallallohu alayhi vasallamga alohida hukm imtiyozi berilganini ham Alloh taolo zikr qilgan. Niso surasining 65-oyatida Alloh taolo aytadiki: "Astag'firulloh. Fala wa robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum." ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا مما قضيت ويسلموا تسليما فلا بتلا زايده ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz va robbiga qasam bilan robbinga qasamki qasam ortidan juda muhim gap kelish kerak robbinga qasamki ular hargiz mu'min bo'lisha olmaydi hattoki seni o'rtalarida o'sib chiqqan masalaga hakam qilib saylamagunlaricha hukmni sandan so'ramagunlaricha deyapti. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ularga keyingi oyat davomida siz ularga hukm chiqarib bersangiz, qalblarida unga nisbatan norozilik bo'lmasligi kerak va to'la taslim bo'lmagunlaricha mu'min bo'la olmaydilar, deyapti. Mana bu oyat payg'ambar alayhissalotu vassalomning hukm chiqarishliklariga dalil. Yana bir boshqa oyat bor: "Va man kana li mu'minin va la mu'minatin ida qadallohu va rasuluhu amra." Biror mu'min, mu'minani ixtiyori yo'qki, Alloh va uni rasuli hukm chiqarsa, unga bo'ysunmaslikka. Alloh taolo Qur'oni Karimda biror harfni behuda ishlatmagan. Ya'ni Allohning bitta harfi shu yerda ortiqcha deya olmaysiz. Mana bu joyda "Iza qodallohu va rasuluhu" deyapti. Arab tilini bilgan odamlar yaxshi biladi, vav atfiya. Atf nimani ifoda qiladi desa, mug'oyarani ifoda qiladi. Boshqa narsani ifoda qiladi. Agar men aytsamki, ja'a Ahmadu va Muhammadu desam, ikkita odam kelganini bilaman. Ahmaddan Muhammad boshqa odamligi bilinadi. Lekin ja'a Ahmadu, Ahmadu desam, unda ta'kid bo'ladi. Bitta odam kelgan bo'ladi. Bu yerda Alloh taolo "Iza qodallohu va rasuluhu" deyapti. Alloh hukm chiqargan va rasuli hukm chiqargan narsa deyapti. Demak, bu yerda hukmni rasuliga ham izofa qilyapti. Yana bitta oxirgi shubhalaridan biri, shubhalar ko'p, hozir vaqtimiz torligi uchun men tez o'tayapman. Qur'oni Karimdan boshqa vahiy yo'q deyishadi. Ya'ni Qur'oni Karim haqiqiy vahiy, bu tilovat qilinadigan vahiy. Undan boshqa payg'ambarning sunnatlarini hech qachon biz vahiy deb tan olmaymiz. Qur'onda buni ta'kidlagan narsa yo'q. Go'yo ularni da'vosida payg'ambar alayhissalotu vassalom keldilar, uylarda o'tirdilar, Qur'on o'qishga nozil bo'ldi, Qur'onni ko'chaga chiqib aytib berdilar, ya'ni indamay kirib ketdilar. O'zotni o'zlariga nisbatan, o'zlariga tegishli hech qanday vahiy
yo'q deyishadi. Ularni bu da'volariga ham Alloh taolo Qur'oni Karimni o'zida botil ekanligini aytgan. Ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz, Bani Nazir qabilasi bilan bo'lgan mujodalada ular xiyonat qilganlarda payg'ambar alayhisolatu vasallam ularni qal'asiga qamal qilganlar. Qamaldan chiqmay turishgan paytda ularni bog'ini, xurmo zorini kesganlar. Linatun deydi Qur'oni Karimda ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah degan. Ularni xurmolarini siz kesganingiz ham o'z aslida qoldirganingiz ham aslida Allohning izni bilan bo'lgan edi deydi. Mana shu joyda fa bi iznillah o'sha xurmolarni kesing, kesmang degan gap Qur'onda yo'q. Qur'oni Karimda u vahiy yo'q, lekin Alloh taolo o'shalarni kesganingiz ham, kesmaganingiz ham bizning iznimiz bilan bo'ldi deyapti. Allohning izni vahiy bo'ladi. Demak, bu joydan bizga ifoda chiqadiki, vahiy ikki tur. Bittasi Qur'oni Karimda tilovat qilinadigan vahiy tilovat qilinadigan, ikkinchisi tilovat qilinmaydigan vahiy bor. U vahiy sunnat, mana payg'ambar alayhissalomning o'zlariga alohida kelgan sunnat. Yana bitta dalil, Qur'oni Karimda Alloh taolo payg'ambar alayhissalotu vasallamni Quddusga qarab namoz o'qib yurgan vaqtlarida Ka'baga qarashni orzu qilganliklarini keltiradi. Qodinaro taqallibu vajhika fis-sama falanwalliyannaka qiblatan tardoha فَوَلِّي وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ oyati bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallam namozni hijratdan avval farz bo'lgan 16 oy Quddusga qarab namoz o'qiganlar. 16 oy. Hech kim buni rad qilmagan. Quddusga qarab namoz o'qishliklari agar o'zlarini ixtiyorlarida bo'lganda edi, u zot Makkaga qarab namoz o'qishlikni orzu qilmasdilar. Shunda o'g'irilib namoz o'qib qo'ya qolardilar. Quddusga qarab namoz o'qishlik vahiy orqali u kishiga buyruq bo'lgandiki, uni tark qila olmasdan qalblarida, ichlarida orzu qilib, qachon shu Makkaga qarab namoz o'qir ekanman, qachon buyruq kelar ekan deb osmonga tikilardilar. Demak, bundan ham kelib chiqadiki, mana Quddusga qarab namoz o'qing degan oyat yo'q Qur'oni Karimda. Bu vahiy alohida payg'ambar alayhissalotu vasallamning o'zlariga alohida bo'lgan Quddusga qarab namoz o'qishlikka buyurilgan va keyin favalli vajhaka shatrol masjidil harom yuzingizni masjidil haromga qarab buring degan oyat buyruq kelgandan keyin xursand bo'lganlardan masjidil qibla tayinda namozda o'tirgan joylarida qiblani o'zgartirganlar. Bu oyatlarda ularni keltirgan oyatlarga nisbatan shubhalar. Endi ularni yana hujumlari hadislarga bor. Ular aytadiki, Imom Buxoriyda, Muslimda kelgan hadislar, sizlar sahih deyotgan hadislarni juda ko'pi aqliga to'g'ri kelmaydi. Aqlimiz uni ko'tarmaydi. Biz aqlimizga qarshi yurishimiz kerak bo'ladi bu hadisni olsak degan shubhani uyg'otishadi. Men ularga aytamanki, ulamolar aytadi aslida. Qur'oni Karimda ham seni aqlingga to'g'ri kelmaydigan juda ko'p oyatlar bor. Alloh taolo Niso surasida aytadiki, Moida surasida aytadiki, وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي. İsa aleyhisselam bir közü kör, tuğma kör adamını közünü silediler, közü açıldı. Mahav adamını kolunu bilen silediler, tüzeldi. Ölgen adamını kol bilen silediler, Allah'ın izni bilen tırıldı. Kani akıl kötersin bunu? Kani akıl bu ölgen adamını tırıldıradı? Bu hujumni agar u o'zi maqsad shu, ularni maqsadlari shu, siz bilan bizni hadisga bo'lgan shubhamizga qondirsa, sodda odamlar buni gapiga xo'p desa, ikkinchi etapda ular Qur'onga o'tadi. Ular aytadiki, mana seni aqling ishlashni boshladi. Mana hadislarni ko'rdinga? Ha, aqliga to'g'ri kelmasa ham, ha, endi oyatlarga ham o'taylik deydi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga bo'layotgan hujumni asl sababi Qur'onga bo'lgan hujumga bosqich. Mana bu oyatlarni nima deysiz? Fa ohayna ila Musa anidrib bi asokal bahr fanfalaqa. Biz Musoga aytdik, hassa bilan ur dengizni dedik, dengiz ikkiga ajrildi yoki nechta qavm bo'lsa shuncha qavmga ajraldi, yo'l ochildi. Qani aqliga to'g'ri kelmaydi. Bunga faqat mo'jiza sifatida iymon keltiramiz. Xo'p, qaysi hadis sizning aqlingizga to'g'ri kelmaydi desak, ular hadislarni sanagan. Hadislar uchun alohida ularni keltirgan narsalari bor, lekin hammasini qidirib ko'ring. Yuqorida aytganimiz Spengerni ma'lumotlariga o'xshagan ma'lumotlar. Ulardan olib o'zbekchaga tarjima qilib bu yoqqa qo'yishyapti. Bir hadis aytishadi, ular aytadiki, "Laula banu Isroil lam yahnatit ta'am
ولم يخنزل لحم. اگر بنی اسرائیل بومگنده ایده یگولیکلر عین مسته گوش سسم مسته. بخاری در روایت مسلم دیم بر روایت بار بخاری و مسلم دیگه شو روایت نالب بنی اسرائیل نمه عیب بار اولا بارلگه اوچون گوش سسر میشو اولا بارلگه اوچون تا هم عینر میمش دیده. Biz aytamizki, bu sizni aqlingizga to'g'ri kelmayotgan bo'lsa, sizni aqlingizni peshlaydigan bizni ulamolardan so'rang. Borib Imom Navaviydan so'rang, borib Imom Ibn Hajardan so'rang. Ular sizga buni tushuntirib beradi. Agar Fathul Boriyni ochib, shu hadisning sharhini shunda o'qiganda edi, ularni aqli noqis, bizni ulamolarning aqli butunligini sezgan bo'lishardi. Ibn Hajar Asqaloniy rahimahulloh bu hadis sharhida aytadilarki, Bani Isroilni odati osmondan Alloh taolo ularga yegulik tushirdi. Manna va salva kelib tushirdi. Ular o'sha bedana go'sha yoki juda ham laziz tansiq bir taomga ega bo'lishdi. Bu tansiq taom har kuni yeb odamlarga tarqatib tugatish kerak bo'lgan taomlar edi. Ular nima qildi? Ular baxillik qilib osmondan tushgan taom ertaga tushadimi yo'qmi, ertaga nima deyishdi-da ovqatlarni asrab qo'yishni boshlashdi. Uylariga bekitib qo'yishni boshlashdi. Baxillik qilishni boshlashdi. Ma'lumki, baxillik qilib bekitib qo'yganingizdan keyin birovga yedirmaganingizdan keyin ayniydi go'sh. Aynishlikni birinchi sababi baxillik edi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalotu vassalom vositasi orqali buni tushuntiryapti. Ya'ni aytyaptiki, birinchi bo'lib go'shni saqlab qo'ygan va aynishiga sabab bo'lgan millat Bani Isroil millatidir. Bu bizning tilimizda ham, boshqa tillarda ham xuddi shu uslubda tushuntiriladi. Mana bizni aqlimizga tushyaptimi? Tushyapti. U sizni aqlingiz kaltaligidan tushunmayotgan bo'lishingiz aniq. Lekin bizni aqli butun ulamolarimiz, musulmon ulamolarimiz buni sharhlab tushuntirib berishgan. Yana oxirgi hadisga bir hadis bor. Muslimda rivoyat qilingan va turli turuqlarda Imom Termiziyda, Abu Dovudda ham rivoyatlari bor. Bu hadis kaltakesak hadisi deydi. Ko'zingizga tushganmi yo'qmi? Endi bundan keyin tushishi mumkin chunki hozirgi kunda bular shu faoliyatda olib borishyapti. Kalta kesak dushmanchiligi degan maqola bor. Buni o'sha yevropalik sharhshunoslar yozgan, bular ham o'zbekchaga tarjima qilib qo'yishyapti. O'shanda shu hadisni keltiradi. Aytadiki, mana Muslimdagi rivoyat bor. Man qatala wazagan fi awwali darbatin kutibat lahu 100 hasana va fi thaniyati duna zalik va fi thalisati duna zalik. Kim vazag'ni, bitta vazag' deb aytaman hozirman, chunki kalta kesak desak tushmaydi bizga. Chunki vazag' alohida bitta hayvon. Kim bir vazag'ni bir zarbada o'ldirsa, unga bitta ajr. 2 zarbada 100 ta ajr hasana. 2 zarbada o'ldirsa, birinchisidan kamroq, 3 zarbada o'ldirsa, ikkinchisidan kamroq ajr degan hadis. Ular bu hadisni Kim bir kalta kesakni bir zarbada o'ldirsa 1000 ta shahid savobi degan hadis bor Buxoriyda, Muslimda deb tarqatishyapti. Mana shu ularni ko'chirmachiligini fosh qilib qo'ygani. Bunaqangi hadis yo'q. Birorta rivoyatda 1000 ta shahid savobi degan gap yo'q. 100 ta hadis 100 ta hasana savobi degan hadis bor. Kazo kazo degan hadis bor Termiziyda, Abu Dovudda ham kazo kazo degan, shuncha shuncha degan anaqa bor. Endi buni bitta kalta kesakni o'ldirsak 100 ta hasana qatki aqliga to'g'ri keladi desa biz aytamizki payg'ambar alayhissalotu vasallam bitta vazag deyaptilar. Vazag boshqa bir rivoyatda assomul abros deganlar, zaharli hayvon deganlar. Zaharli hayvon. Bir zaharli hayvon kelib turibdi. Yoningizda bir bola turibdi. Uni chaqsa o'ldiradi. Siz o'shani bitta urib o'ldirsangiz, ana bolani o'limidan saqlab qolgan bo'lasiz. Qur'oni Karimda Alloh taolo وَمَنْ قَتَلَ نَفْسًا وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا degan. Bir bolani, bir insonni o'limdan asrab qolsang, ya'ni tirik qolishga sabab bo'lsang, butun insoniyatni tirik qolganligi ajriga, savobiga sababchisiga aylanasan. Mana bu hadisni asl dalolati savob bitta kalta kesakni o'ldirishda emas, uni sababidan kelib chiqqan narsani oldini olishlikka dalolat qilib turibdi. Demak, aqlimizga tushyapti. Bu gapni qo'zg'ayotganlarning aqliga tushmasligi bu payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnatlariga shubha uyg'otishlikka haqli bo'lmaydi. Iso alayhissalom to'g'risida ham bularni shubhalari hozir qo'zg'alyapti. Ba'zilari Iso alayhissalom qaytib kelmaydilar. Iso alayhissalom o'lganlar, u kishi osmonga ko'tarilgani to'g'risidagi gaplardan botil
deydi. Men bunga bitta oyat bilan javob beramiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda va yukallimun nasa fil mahdi va kahla degan. Isa alayhissalom beshikda gapiradi va kahil bo'lgan paytida gapiradi. Ya'ni kahil arabcha so'z insonni 30 yosh bilan 40 yosh oralig'iga ishlatiladi. Kuhul kahil mana arab lug'atlariga qarasangiz shu ma'noni bildiradi. Va ittifoq qilib barcha din vakillari aytadiki, Isa alayhissalom 33 yoshda ko'tarilgan. 40 ga ketgan emas. Bu bir. Ikkinchisi yukallimun nasa fil mahdi. Beshikda gapiradi va o'sha 40 yoshga yetganda gapiradi degani ikkalasi ham mo'jiza bo'lish kerak. Beshikda gapirgani mo'jiza. 40 yoshga borganda gapiramanman desam, u mo'jiza emas. Oddiy odam gapirsa, gapiradi deydi. Mo'jiza bo'lish kerak u. 40 yoshga borganda ham gapirishi mo'jiza bo'lish kerak. Boshqa odamlardan singari emas, boshqacha bo'lish kerak uni gapirishi. Chunki beshikda gapirganligi mo'jizami? Xuddi shuning singari kahl paytida 40 ga kirgan paytda ham gapirganligi ajoyib bir narsa bo'lish kerak. Odamlar odatiy hol bo'lmasligi kerak. U nima desa, o'sha qaytib kelgandan keyin gapirishligi. Bittasi yozyapti bir joyda. Osmonga ko'tarilganmi Isa? Ha, osmonga ko'tarilgan. Osmonda yashab bo'lmaydi, skafandrsiz deydi. Skafandr kiyib olish kerak osmonda deydi. Asan onangni qornida skafandrsiz yashagansan-u, suvni ichida. Na havo bor, na kislorod bor. Bu bir. Iso alayhissalomni Alloh taolo beshikda gapirganda bitta jumla bilan dada, ona, ma Abdulloh demagan. Qur'oni Karimda mana Maryam surasida hammamiz bilamiz, qola inni Abdulloh ataniyal kitaba va ja'alani nabiyan va ja'alani mubarakan aynama kuntu va awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya va barran bi validati va lam yaj'alni jabbaron asiya shaqiya. Shuncha oyatni gapirishlik oddiy go'dakdan sodir bo'lishi amri mahol. Shuning uchun shuncha gapirgan. Bu mo'jiza. U beshikdagi go'dakni gapirtirgan zot u kishini osmonda qayerda bo'lsa ushlab turishga haqli va qodir zot. Yana ba'zilar aytayaptiki, Isa alayhissalom paytida ibroniy tili bor edi. Hozir o'lik tillarga kiradi. U kishi qaytib kelsa qanaqa qilib gaplashadi odamlar bilan? Ibroniy tili yo'q-ku hozir. Beshikda gapirtirgan zot ibroniy emas, o'zbek tilini o'rgatib qo'yaveradi Alloh taolo qodir. Bu mantiq bilan kelib chiqqanda ularning aqllari ko'proq zaif ekanligiga yoki aniq xiyonat tariqasida bu gaplarni qo'zg'ayotganligiga dalolat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamsiz din tushunib bo'lmaydi. Mana hozir kichkina doirada, ya'ni mavzuni manbasini juda kichkina doirada faqat bey sunnatlarga nisbatan, ularning shubhalariga nisbatan gapirdim. Lekin bundan ham bu xavfli. Bundan ham hozirgi kunda xavf solayotgani payg'ambar alayhissalotu vassalomni tan olmaydigan besunnatlardan keyingi o'rinda payg'ambar alayhissalotu vassalomning sahobalarini tan olmaydigan toifalar bor. Undan keyingi o'rinda payg'ambar alayhissalotu vassalomning sahobalarini shogirdlarini tan olmaydigan. Tobiyinlarni, tabaa tobiyinlarni tan olmaydigan. Ularni shogirdlarini tan olmaydigan toifalar bor. Bularning barchasi islom ummatining orqasidan urilgan xanjardir. Bularga qarshi albatta qandaydir suhbatlarimiz, ilmiy asarlarimiz, kitoblarimiz, maqolalarimiz, raddiyalarimiz bilan javob berishimiz kerak. Bo'lmasa mustamlakachilarning asosiy manbalari, asosiy samara olmoqchi bo'lgan shubhalariga ilintiradigan yo'llari mana shulardan iborat. Alloh taolo Qur'oni Karimda Ati Allah va ati ur-rasul va ulil amri minkum deganda bu manbalarni hammasini ishorasini aytgan. Alloh Qur'oni Karim orqali, payg'ambar alayhisolatu vasallam sunnat orqali va ulil amr ulamolar ijmo va qiyos orqali bu ummatni dinini saqlab kelishgan va shunga ergashgan jamoagina najot topadi va shu jamoagina qiyomatda najot topuvchi jamoalardan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga muhabbatimiz o'zi ziyoda qilsin. Qo'zg'ayotgan shubhachilarning shubhalariga o'zi kifoya qilsin. Xotirjammiz, Alloh taolo dinini o'zi himoya qiladi. Faqat biz bu himoya yo'lida savobdan, ajrdan umid qilamiz. Va oxiri da'vana alhamdulillahi robbil alamin.